Lekin insonning o'zini aynan nafsiga oid bo'lgan holatda sabr uch turga bo'linadi. Allohga osiy bo'lishdan sabr qilish. Buni misoli kim? Hammamiz bilgan Qur'ondagi Yusuf alayhissalomning qissasi. Ha? Imro'atul Aziz, hokimning ayol. Hokim u oddiy ayolga uylanmaydi. U eng chiroyli ayolga uylanadi. Eng qomati chiroyli kishiga uylanadi. Eng zo'rini tanlaydi. Va uni qo'lida katta bo'ldi. Yusuf alayhissalom. Yusuf alayhissalom baquvvat yigit bo'lgan paytda juda ham go'zal qissalar ko'p ko'rgansizlar, o'qigansizlar. Ayollar hattoki vaqotto ana aydiyahum dedi Alloh taolo barmoqlari oy qo'llarini kesib yuborganini bilishmadi. Yusuf alayhissalomning jamoliga mahliyo bo'lib qolishganda, ha, bu zotga shunday bir qomat, shunday bir chiroy berildi. Endi bu bilan ertayu kech bitta uyda yashab yurgan hokimning ayoli oxiri portiladi oxiri. Shunday 40 ta eshik hammasini yopib tashlab chiqadi. Birasidan beradi. Va ham valaqod hammat bih dedi Alloh taolo. U ayol hokimni ayoli, azizni, amirni ayoli u Yusufga qiziqib qoldi. Qiziqdi. Va hamma biha. Alloh taolo ochiqini aytdi. Yusuf ham qiziqdi unga. Laula an ra'a burhan. Parvardigorini hujjatlarini, dalillarini ko'rmaganda, Parvardigoridan tarafidan payg'ambarlik berilmaganda yoki bo'lsam solih insonning farzandi bo'lmaganda, tarbiyasi zo'r bo'lmaganda, qo'shvorasi ichiga. Yana ba'zi mufassirlar aytadiki, hamma eshiklar yopilgan paytda vaqolat haytalak beri kel deganda valaqod hammat bih va hamma biha Yusuf ham unga qiziqdi degan joyda ba'zi mufassirlar nimani keltirishadi? Otasi Yaqub qarib qolgan otasi ko'rmadi. Har xil ta'sirlar kelgan, har xil ko'rinishlar kelgan. Nima bo'lgan taqdirda ham ha, bu sabr, mana shu Allohga osiy bo'lishdan bo'lgan sabr. Alloh taolo bekarga eng payg'ambarlardan birini hokimni ayoli bilan bekarga Qur'onda zikr qilmagan. Endi kimdir aytishi mumkin, men sabr qilib boraman deyish mumkin. Aytamizki, ko'chadagi bir ko'rimsiz ayol bilan sabr qilishingiz mumkin emas. Bir mardikor sifat ayol bo'lsa, ko'rinishi, ustida atrupasi ham yo'q, oldi kesiz kiydi deb turgan ayol bo'lsa, sabr qilaman desa, bo'lishi mumkin deymiz. Inkor qilmaymiz bu narsani. Lekin qarang, hokimni ayoli deyapti. Bo'lib ham rivoyatlarda hokimni o'zi bepusht ekanligi. Ya'ni ba'zilar qisir bo'lgan deydi-a. Qiz bola deydi ayolni. Qizligi olinmagan qiz bola hattoki deyiladi. O'zi kim xohlab turibdi. Zatu mansibin va jamal boshqa hadislarda degandek, ham mansabdor, ham chiroyli egasi. Hammasi mujassam. Quvvat, bo'ydoqlik to'lib toshib turibdi. Hamma yo'l mujassam. Allohdan boshqa hech kim ko'rmaydi. Qarangki, Qur'onning iborasini. Ey ajozil Qur'on, Qur'onning ijozini qarang. Ha. Hech qanday majol qolmadi. Bitta narsa qoldi. Qalbni Alloh bilan bog'lanish, bog'lanishligi qoldi. Solih amallarni taqvoni ish qoldi xolos. O'sha ishga tushdi. Yo'q dedi. Men dedi, Allohdan qo'rqaman dedi. O'sha ibora aytdi. Hadisda ham aynan mana shu ibora maqtalgan. Hech qanday soya bo'lmaydigan kunda Allohning soyasida bo'ladiganlardan biri rajulun da'atkum ra'atun zatu mansibin va jamal faqala inni akhafulloh. Bir kishiki uni mansab egasi, chiroy egasi bo'lgan ayol chaqiradi o'ziga. Nafsini topshiradi uning ixtiyoriga. Faqala inni akhafulloh. Men Allohdan qo'rqaman.